Assalomu alaykum yaxshilar, yaxshimisizlar? Bugun yana biz piramidaga keldik. Men sizga ko'rsatib o'taman. Hozir pastroqda bo'lganimga tepalar qismlari ko'rinmayapti. Bitta qiretdan chetasi qopti. Xo'p, yana qisqacha ma'lumot berib o'taman. Binomiz qiret etajdan balandligi 185 metr bo'ladi. Joylashgan o'rni bu Muqumiy ko'chasi, bu Bobur ko'chasi. Bu yerdan Nukus ko'chasi boshlanadi. Muqumiy bilan Bobur ko'chalari kesishmasi burchagida joylashgan. Ko'rib turganlaringdek, bir etajli, 37-chi etaj qopti, oynasi qo'yilmagan. Xo'p, ko'pchilik so'rabdi, maketidagi setga o'xshash narsa bo'ladimi deb. Bo'ladi, mana. Mana ko'rib turganlaringdek, o'shanda bir qismi shunday maketidagi shu tor va setga qoplanib chiqiladi. Ko'pchilik shu qo'yib qo'ygan bir qismidan. Xo'p, savdo markazini ham qurish boshlangan. Piramid savdo markazi. Ancha ko'tarib qo'yishibdi oldingi videoda. Deyarli bir qavatini. Onki bo'ldi, men oxirgi marta chiqargan video. O piramit yonida Zarafshan City turizm majmuasi qurilyapti. Bu ham deyarli bitib qopti. Mana alohida video qilaman bir kun. Sizlarga qiziqmi Zarafshan City majmuasi? Bugungi holat shu, piramidalar savdo markazi qurilishlari ketyapti, mana ko'rib turganlaringdek. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Yana bir vaqt o'tsin, ko'rsataman albatta yana.